احلى بولدي. مانا بو ماتومز بويا، مانا بويا سقينا اونجي طرفين اتشكارجة قلب، اونجي طرفين اتشكارجة قلب. مانا بو كلا بولدك ماتومز اكتا طرف صدر غبر خل بوغندا قندي قلب اونجي تيسكارسن اجرة تامز. بني اوچون ماتومز بام چيتدا كرومكاس بور، كرومكاس اگه قاريمز bo'tda mayda igna kirgan joylari bor. Igna kirgan joyi o'ngisi, nomudo qilib tashqariga chiqib qolgan joyi bu teskarisi. Xuddi mixni taxtani yog'ochni ustiga qoqqaningizda orqa tarafidan mayda atilkalar chiqib qoladi. Xuddi o'shunga o'xshab matodan ham o'ngi tomondan igna kirib, tashqari tomondan chiqib qolsa o'sha chiqqan tarafi teskari bo'ladi. Mana hozir teskari tarafini qo'ydim. Keyin kromkasini olib tashlash uchun tekis qilib chizib olamiz va andazamızı joylashtiramiz. Andazamızı joylashtirganimizda mana bu o'rtadagi birinchi tanda ipi chizig'i bor. Mana shu chiziq mana shu yerga tekis to'g'ri tushish kerak. Mana bunaqa qilib qo'ymasligimiz kerak. Mana shu joy tekis kelishi kerak. Va qo'yganimizda shunday qo'yishimiz kerakki, tepa qismidan ham chok haqqi. Mana bu yaxshi yotish uchun ozgina bu yoqamizni salgina kesib ozgina ochaman. Qo'yib olaman. Mana aytdim 1 sm 07-05 podborga tikish uchun haq qoldiraman. Matoni ustiga mahkamlab chiqaman. Orasini ozgina 1 sm ochamiz. Keyin ko'p kerak emas. Yengimizni uzunligi sig'madi. Shuning uchun chunki men bu yoqqa yoqagan chiqarganman. 10 sm qayrib bukirib bukib qo'ydim-da u joyga ulaymiz. Xuddi plankaga o'xshab, manjetga o'xshab ulaymiz. Endi esa mana qo'yib oldim. Kostyumimizni tagidan astarsiz kostyum bo'lgani uchun tagidan men 3 sm joy qoldiraman. Agar astar bo'lganda edi 4 sm qoldirardim. 1 sm chok haqqi uchun 3 sm qayrishiga. Mana hozir bu yerdan 3 sm qoldiraman. Bu joylaridan esa 1 sm'dan. Mana bu joyimiz, mana bu ulaganimiz ozgina yetmagan, uni ham qo'shib ketamiz. Mana bu joyini ham 0,5 sm qilib chok haq qoldirib, o'rtasidan 1 sm chok haq qoldirib, bu yoqlardan 1 sm chok haq tashlab bichib ketamiz. Bichishni boshlayman. Yoqamiz tepasiga 1 sm chok qaqib, bu tarafning bo'yini ulash uchun yelkasidan 1 sm. Chok qaqib tashlaymiz. Yoqamizni bu joyini 0,5 sm chokqa qoldirib olamiz.
Mana tayyor bo'ldi oldi bo'lagimiz. Endi esa mana andozamiz olamizda. Oldi bo'lagidan ortiqcha chiqargan joylarimizni kesib tashlab, bu yerda orqa bo'lagini qoldiraman. Keyin orqa bo'lagini o'zini kesib chiqamiz. Mana birinchi chizib olgan orqa bo'lagimiz o'zini qirqib oldim. Oldi bo'lakka ulagan yoqalarimizni, tepadan ko'targan 1-1.5 sm'larimizni ham kesib tashladim. De, mana oldi bo'lak, orqa bo'lagimiz o'zi qoldi. Hamma joyi yoqlari bir xil. Hozir qo'ydim. Nimaga bu yerdan buncha sm qoldirdim? Buni hozir orqasida mana bu yerda pastda 20 sm'li shlitsa qilmoqchiman. Agar shlitsa qilmasangiz, siz faqat bu yerda chok haqqini qoldirib joylashtirib ketasiz. Mana bu yerda mana bunaqasi olib qo'lni qo'yganmiz-ku, matoingizni mana bu tarafdan qo'yib, bu tarafga qo'lni qo'ysangiz, sizda ekonom bo'ladi materialingiz. Hozir mana shunaqa qilib joylashtirdim. Endi buni mana tepasidan 3 sm chok haqqi qoldirganmiz-ku, ko'tarishga. O'sha chok haqqini qoldirib, chizib chiqaman unga. Mana bu joydan tepaga qarab 20 sm. Hozir yana ketib ko'rganda ko'ramiz. 23 sm qoldiryapman. Kalta qilib qo'ysangiz, uzun qila olmaysiz shlitsani. Uzunroq qilgan bo'lsangiz, uni yana yopib kalta qilishingiz mumkin. Shuning uchun shlitsa qilayotganda uzunroq olaveringlar. Tak, shlitsasini hozir 5 sm qoldiraman. Chok haqqi bilan o'zi 4 bo'ladi, chok haqqi bilan 5 bo'ladi. Endi mana bu joyda mana belini kirgizgan bitishkamiz bor edi, ana o'shani olib tashlaymiz. Bel bitishkamizni. Bu chiroyli chiqadi. Orqasi ishqon etdi. Yo'ladim 1 sm chok haqqi bilan chiqamiz. Kiyimimiz bichganimizda har doim ko'pchilik mana buni qimirlatib ichadi, qimirlatmasa kerak, andozalarni siljib ketadi. Qaychimiz faqat bizda yurish kerak. Tayyor bo'ldi. Kiyimimiz uchun. Tayyor bo'ldi. Endi bitta manjetini pas qo'llanadigan manjetni olib olamiz va podbot aptachkasini olib olamiz. Endi esa mana matomizni qo'ydik. Mana bo'yi, eni buklab oldik. O'ngisini ichkariga qilib, endi mana oldi bo'lagimizni qo'yib, xuddi bo'yi andozamizni qanday joylagan bo'lsak, xuddi shunday qo'yamiz-da. Bunga mana bu podbot qismini bichib olamiz. Ko'pincha mana bu podbordlarni materiali yetmasa uloq qilib qo'yishadi. Mana bu yerdan, mana bu yerdan. Keyin kiyimni yechib kiyganda mana shu yerda uloq ko'rinib qoladi. 3 metr material olsalaringiz bemalol tepa pastga hech qanaqa uloqsiz bemalol yetadi. Yog'ini ko'ramiz endi qancha qoldi. Bizga 1 metr shalvarning uzunligi bo'lsa 1 metr qolishi kerak.
где-то бірден сәл ашу болса, сантиметрін бір бөлім. Бір бөл үлгірбе қапты, бейім алады, бізге шалварымызге, пойзіге я, қаман арсасы кейді. Енді, мана құлды шу жойын, құлды шындай қылып, қырқ боламан. Ozi diye kalın. Eğer yufka, ringel, taşak duradigan костюм болсын десеңіз, подбор деген юқарақ шифоновый дублерін жапсырамыз. Мана бұл жойда, мана бұл жойда подбордың қалыш үшін 4-5 сантиметр тәшіңіз. Азаман 4 сантиметр тәшеймін. 4 сантиметр тәшеймін. Бұ тарақты мәйесі 10-12 сантиметр қыламыз. 10 сантиметр қысан болады. 10-11 қыламын, чоқ қаққы білін 10 қолады. Енді бұны овалып, тегдей подбордың тұташ қоқ шықамыз. Бел қысымы кетчен бірінші тек қыс қылып тізіп келіңіз, мұны яқы қайлып түгес жой кетчен. Бұ тарафыны әсі аваллаштырып, ұжы тұташтырып кетіңіз. Мана бұ жойымыз нече сантиметр болса, орқа бөлектейім аптачқамызды, мана шы жойы, құты шу, шы бұ білін бір қыл түреш керек. Тұр қысайыз тұр, 5 қысайыз 5 сантиметр болып тұташ келі бір бірге. Мана алды бөлейіңіз, пат болтын тайырлы болды, үнге енді дублерін апыштырып шықамыз. Әнді есі арқа болаген аптачқасы білін, біз манжетіні ва чонтагені кетіп оламыз. Қапыда қолды болагеніміз. Чонтагеміз. Мана чонтагеміз тайор, накладной чонтаг. Бұл накладной чонтагіне тепеді тандайпы болан текс қоямызды, озына чіз боламыз байынша. Бұл тайор болады. Бұны қақшызге қоры, қапта күчек қылып ішләтшіз мүмкін. Бұны қазы размерін айтамын. Бұны тізіп алдық. Бұны размері бойыге бізді 19 сантиметр, еңеге есі 17 сантиметр, 2 сантиметр кәмірақ еңі. Мана бұл тайор болшы керек. Тайор болшы үшін әнді теппеге, біз 3 сантиметр ташқарды чоқ тұрадыген болса, біз 4 сантиметр чоқ қаққы ташашымыз керек. Бір ішіге бүкіләшіге, бай ең 3 сантиметр қайрылышіге. 4 сантиметр чоқ ташымыз. Атрофыдан әсі 1 сантиметрден, 1-1,5 сантиметрден чоқ қаққы ташып, айнантырып қарқы шығамыз. Текіске соламасалары, сантиметрді яқшып чоққақларын қойып, қырқып шықпайды. Шызып, бірінші кейін қырқпайды.
kırmızıçka bir koyamam. Için. Bu çöntekimiz. Endeste aptaçkamız bıçağımız. Aptaçkamızı bitişimiz için bunu orta bölgemiz avalamız. Materyalimiz bunu kızgını sürüp yakar. Mana orqa bo'lagimiz mana. Mana bo'yib oyilsa. Mana shu yerdan oldi bo'lakda, mana bu yerda aptachkasida biz necha santimetr tashagan bo'lsak, mana bu yerda xuddi shuncha bir xil tashashimiz kerak. Mana bu ikkalasi teng kelishi kerak. Mana bu yerda chok haqqim chiqarib tashib bichamiz. Mana shu o'rtadagi buklovga mana buni chok haqqini chiqarib tashib qo'yamiz. 1 santimetr. Bunda çok haqqi bor bo'yinda, demek bunga ham boshqa yana çok haqqi tashlaymiz. Teng qilib ichamiz o'rtasi. Yelkasida ham çok haqqi bor. Bunda demek buni ham xuddi shu bilan teng qilib ichamiz. Endi mana bu joyini biz 4-5 santimetr degandim, boya biz 4 santimetr tashlagandik narigida. Santimetr, 1 santimetr bilan chok haqqi bilan 5 bo'ladi. Mana bu chokka kirsa, bu yerda 4 qolishi kerak. Endi esa buni pastini, pastga tushishini 10-11 santimetr qilamiz. Bo'lagimiz aptachkasi. Endi bizda qoldi manjeta. Bularga biz dublerini yopishtirib olamiz yuqqa. Endi mana bu yerimizdan bu orqa bo'lagimiz mana bu yerdan manjeta olamiz. Ikki buklaymiz va yengimizni manjetini qo'yamiz. Mana 10 santimetr qayirgandik-ku, mana shuni qo'yib olamiz. Ya'ni mana bu yerga qo'yamizda o'rta mana buklov chizig'idan qo'yamiz. Bu yerda chok haqqi oldin butinga tashlagandik-ku, bu buklovda bo'lguncha bunga tashlamaymiz. O'zini loyiq qilib qo'yamiz. Va o'zini birinchi formasini chizib olamiz. Tayyori bu. Endi buni biz chok haqqi bilan bichib olishimiz kerak. Tepaga 1 santimetr chok haqqi tashlaymiz. Yonga 1 santimetr chok haqqi. Va pastki qismiga ham chok haqqi tashlaymiz. Mana bu yeri mamnaqa bo'lgani uchun buni ham ozgina mamnaqa qilib ichdim. Chunki qayirganimizda mana bu tepa qismiga mana bu yerdagi to'g'ri kelish kerak. Bu joydan ham kostyumimizni etak qismiga necha santimetr qaytargan bo'lsak, 3 santimetr tashlaymiz. Agar siz buni 2 qavat qiladigan bo'lsangiz, siz mana shuni bu yoqqa buklab, siraz 2 qavat qilib bichib ketsangiz, 2 qavat qilib o'rnatiladi. Bu yerida pastida chok bo'lmaydi. Agar chok qiladigan bo'lsangiz, bu yerda 3 santimetr qilib qo'yasiz va chetiga kant bilan obrubka qilasiz. Hozir biz buni
o'zini ikki qavat qilib qilamiz. Mana shu joydan buklayman. Manjetimiz tayyor bo'ldi. Endi bularni hozir texnologiya o'qituvchimiz bularni sizga tutib ko'rsatadi.